Assalomu alaykum. Fizika noldan kanaliga xush kelibsiz. Bugungi birinchi mavzumiz fizikaga kirish bo'ladi. Xo'p, fizika fani asosan 5 ta bobdan iborat bo'ladi. Birinchi bob mexanika, ikkinchi bob molekulyar fizika, uchinchi bobimiz demak elektr fizikasi, to'rtinchi bobimiz optika va beshinchi bob atom va yadro fizikasi. Xo'p, mexanika bobini ma'nosi nima? Xo'p, bu demak moddiy jismlarning harakati va ularning o'zaro ta'sirini o'rganadigan bu bob hisoblanadi. Xo'p, mexanika bobi 3 ta bo'limdan iborat. Birinchi bo'lim bu kinematika. Xo'p, ikkinchisi bu dinamika, uchinchisi esa statika. Kinematika nima? Xo'p, jismlarni harakatini sabablariga to'xtalmasdan o'rganadi. Dinamika shu jism harakatga kelgan bo'lsa, o'sha harakat nima sababdan vujudga keldi? Misol uchun jism harakati shularni o'rganadi. Xo'p, statika esa jismlarning muvozanat holatini o'rganadigan, mexanika bobining uchinchi bo'limi hisoblanadi. Xo'p, endi trayektoriya. Trayektoriya bu nima? Trayektoriya bu harakatlanayotgan jismning yoki moddiy nuqtamiz hozir bitta fizik tamomimiz buni ma'nosini aytamiz. Vaqt davomida qoldirgan izi ekan. Xo'p, mana bu yoqda bitta gif bor, ko'rayotgan bo'lsangiz, samolyot harakatlanadi va mana qizil chiziq mana shu trayektoriya deb atalar ekan. Mana qoldirgan izini trayektoriya deymiz. Yoki bo'lmasa misol uchun biror bir nima deymiz, bir odamcha mana qayergadir otlanyapti. Yomg'irda, tasavvur qiling, yomg'irda, keyin loy yoki qordan keyin deb tasavvur qiling. Xo'p, shu yurib ketgandan keyin misol uchun mana joyga kelsa, misol uchun ma'lum bir masofa bosib o'tsa, ya'ni ko'chish vujudga kelsa, ma'lum bir yerda iz qoldiradi. O'sha qoldirgan izi juda oddiy misolda qoldirgan izini biz trayektoriya deymiz. Yoki da ko'rgan bo'lsangiz, samolyotlar uchayotgan payti o'zidan oq iz qoldiradi. Bu o'zi tutunining muzlab qolishidan hosil bo'ladi o'z aslida. O'shani ham biz trayektoriya deb atashimiz mumkin. Xo'p, mana trayektoriyaning ma'nosi shunaqa. Harakatlanayotgan jismning vaqt davomida qoldirgan izi ekan. Xo'p, endi moddiy nuqta nima? Moddiy nuqta deganimiz qaralayotgan harakatga nisbatan o'lchami, hajmi umuman inobatga olinmaydigan nuqta. Misol uchun qani tasavvur qilamiz. A va B shahar deylik. Misol uchun A yoki B shahar, A shaharimiz Xorazm. B Toshkent. Xo'p, tasavvur qiling, siz lokatsiyaga kirdingiz va Xorazm bilan Toshkentni shunday masshtabda kichaytirib ko'rib o'tiribsiz. Lekin misol uchun mana shu ikkala viloyat deymizmi, shahar orasidagi masofani siz bilasizki, xo'p, 1100 kilometr. Alisher Fayz aytgandek, shu 1100 kilometr deb olishimiz kerak. Aslida o'zi 1000 yoki unga yetmas. Ba'zi bir joylarda 1000dan ziyod, ba'zi bir joylarda 1000dan kam. Ya'ni aytmoqchimanki, to'liq Xorazm Urganch shahriga borsangiz, 1000 kilometrdan ortiqroq bo'ladi. Xorazmga kirib keldingiz, u 1000dan sal kamroq. Xo'p, xullas, mana shu A va B viloyatlar orasida shu mashina bor deylik. Mashina borib keladi, misol uchun mana mashina borib keladi. Mashinani o'lchami
keling mana 5 metr bo'lsin. Hop 5 metr bo'lsin. Hop hozir rangini o'zgartiraylik. 5 metr bo'lsa, hop biz olayotgan mana bu son, gigant son 1100 kilometr. Bu yoqda metrda ga nisbatan demak juda kichkina son. Ya'ni o'zi A va B shahar orasidagi mashina demak juda kichkina bir demak nima deydi, chumoliga o'xshagandek bo'lib qoladi. Unda ham ko'rinmaydi. Hattoki misol uchun ana shu mashina bizda moddiy nuqtada bo'lsak bo'ladi. Ya'ni mana qaralayotgan vaziyat, ya'ni A va B ni qarayapmiz. O'sha vaziyatga nisbatan shakli, o'lchami inobatga olinmas darajada kichik bo'lgan nuqta moddiy nuqta deyilar ekan. Xo'p. Mana biz tushunarli bo'ldi. Xo'p, agarda bu yoqda poyezd bo'lsa ham moddiy nuqta bo'ladi. Chunki poyezdning ham uzunligi bor, yana har vagon demak 15 metrdan 20 ta vagon bo'lsa 300 metr, mana 400 metr bo'lsa ham yarim kilometr 1100 kilometr oldida juda kichkina sonda. Ana shuning uchun demak hisobga ham olmasa bo'ladigan darajada kichik bo'lsa, u moddiy nuqta deb qarash mumkin ekan. Xo'p, yo'l nima? Xo'p, biz boya o'tdik, mana trayektoriya dedik-ku, mana shu qizil chiziqni trayektoriya dedik. Mana shu qizil chiziqning uzunligi, ya'ni trayektoriyaning uzunligi bu yo'l deyiladi. Xo'p, yo'l deganimiz bu trayektoriya uzunligi. Trayektoriya uzunligi. Xo'p, mana tushunarli bo'ldi menimcha. Endi demak yo'l qiyin emas buni tushunish, chunki oddiy misol aytishimiz mumkin. Mashinani speedometrida ko'rsatadi qancha yo'l yurganingizni yoki o'zingiz o'lchasangiz bo'ladi qadamlab qancha yo'l yurganingizni. Ya'ni o'sha trayektoriyaning uzunligi bu yo'l deyiladi. Mana shu qizil chiziq demak uzunligi. Xo'p, bu qizil chiziqning o'zi nima desa? Trayektoriya. Uzunligi nima desa? Yo'l. Xo'p, endi ko'chish nima? Ko'chish. Xo'p, ko'chish bu mana misol uchun bu yoqda A nuqta desak, mana samolyot. Mana B nuqta desak. Mana B nuqta kelish nuqtasi. Mana shu A bilan B ni tutashtiruvchi demak kesma. Mana shuni tutashtiruvchi kesma ovozda o'tib. Xo'p. Kesmamiz sal egallashib ketdi, lekin tekis bo'ladi-da. A va B demak buni ta'rifga ko'ra aytadigan bo'lsak, jismning boshlang'ich va oxirgi nuqtalarini tutashtiruvchi kesma deydi. Xo'p, bu kesmamiz yo'nalishga ega, qiziq, yo'nalishga ega. Misol uchun A dan B ga ko'chdi. B dan A ga ko'chdi deb ayta olmaymiz, biz A dan B ga ko'chdi. Va mana ko'chishimiz bor. Vektor kattalik hisoblanadi. Vektor kattalik. Ya'ni yo'nalish ham bor, son qiymati ham bor. Xo'p, yana bitta narsa aytishim kerak. Xo'p, har doim ko'chish. Xo'p, bu yoqda biz yo'lni L deb belgilaylik. L yo'l. Xo'p, ko'chish. Har doim ko'chish. Xo'p, yo'ldan kichkina yoki teng bo'ladi. Tasavvur qilyapsiz? Xo'p, yo'l demak har doim ko'chishdan katta bo'ladi. Qachon teng bo'ladi? Qachonki jism to'g'ri chiziqda tekis harakat qilsa. Misol uchun mana A hech qayerga demak burilmasa, faqat to'g'riga ketsa, misol uchun ko'tarilmasa ham, tushmasa ham demak to'g'riga ketadigan bo'lsa, A va B to'g'ri chiziq bo'ladigan bo'lsa, bu holatda demak ko'chishi, jismning ko'chishi uning bosib o'tgan yo'liga demak teng bo'ladi. Ko'chish. Xo'p, lekin boshqa holatda har doim yo'l ko'chishdan katta bo'lar ekan. Xo'p, ko'chishni biz esnab oldik mana. Ko'rdingizlar? Xo'p, endi skalar kattaliklarga to'xtalamiz. Skalar kattaliklar nima? Skalar kattaliklar faqat demak son qiymati bilan aniqlanadigan kattaliklar skalar kattaliklar deya olamiz. Xo'p. Misol uchun
m teng 70 kilo emas, kilogramm. 70 kilogramm. Xo'p, hozir biz aytib o'taman. Hozir bu yoqda 70 kilogramm deganimiz nima? Faqat son qiymati bilan o'lchanadigan kattaliklarga biz skalar kattaliklar deymiz o'zi. Bu demak massada yo'nalish yo'q, bilasizlar. Yerga tortilamiz, so'ra u og'irlik kuchi, lekin massamizda yo'nalish yo'q. Xo'p, misol uchun yana olishimiz mumkin t, ya'ni vaqtni olishimiz mumkin. Misol uchun 20 minut. Skalar kattalik. Ya'ni skalar kattalikda sezgan bo'lsangiz, faqatgina son qiymat mavjud bo'ladi. Ya'ni yo'nalishi yo'q kattaliklar skalar kattaliklar deyiladi. Xo'p, nima desak bo'ladi? Ya'ni xo'p, yo'l. Yo'lni to'xtab turinglar, endi adashib ketmaylik. Hozirlikcha yo'lni esdib emas. Esdib emas. Qayerga ketdi? El deb olaylik. El misol uchun 1 kilometr yo'l bosib o'tildi. 1 kilometr yo'nalishi yo'q. Ko'chish desa agar, ko'chishi misol uchun 700 kilogramm deb uzr, kilometr bo'ldi. Lekin bu boshqa narsa. Bu boshqa narsa. Hozir bu skalarga kirmaydi umuman. Lekin yo'li 1 kilometr bo'ladigan bo'lsa, demak buni skalar deb olishimiz mumkin. Sababi faqat son qiymati bor. Faqat son qiymati bor. Xo'p, endi vektor kattaliklar. Vektor kattaliklar ham demak son qiymat bo'lishi kerak, ham demak yo'nalishga ega bo'lishi kerak. Xo'p, biz hozir o'tganimizdan bu skalar kattalik emas, demak vektor kattalikka ko'chishni olsak, misol uchun ko'chishi 400 misol uchun metr bo'lsa, misol uchun mana A dan B ga ko'chdi. Ana shu strelka bu ko'chishning yo'nalishi aslida. Ko'chishning yo'nalishi. Ko'chishning yo'nalishi ham bor va uning son qiymati ham bor. 400 metr. Mana. Xo'p, endi misol uchun yana misol qilib olamiz. Tezlikni olishimiz mumkin. Tezlik endi o'tamiz hali. Tezlik misol uchun 100 mashina 100 km taqsim soat bilan harakatlanadi. Misol uchun. Mana bu yoqda misol uchun biror bir A shahardan B shaharga misol uchun mana mashina ketyapti. Yo'q azizlar, misol uchun degan so'zga reklama olmaganmiz. Siz o'rganib qolgansiz. Mana V tezlik bilan misol uchun mana ko'ryapsizlar, misol uchun deyapman. Kilometr taqsim soatda ketayotgan yo'nalishi bor. Qancha tezlik bilan ketayotgani son qiymat ham bor. Xo'p, agarda shu mashina B dan A ga yo'nalgan bo'lsa, bu payti tezlikning yo'nalishi B dan A ga bo'ladi. Hozir A dan B ga ketyapti-ku. Shuning uchun tezlik yo'nalishi A dan B ga tomon yo'nalgan. Ana vektor kattalik nima? Ham son qiymati bor 100, ham yo'nalishga ega bo'lgan kattalik. Xo'p, sanoq sistemasiga o'tdik. Sanoq sistemasi demak nima? Sanoq sistemasi deganimiz demak o'zida koordinatalar sistemasi, sanoq jismi va vaqtni o'lchovchi asbob 3 ta asosiy tushunchani o'ziga demak jamlagan sistema hisoblanadi. Sanoq sistemaning ham ikki xil bor. Birinchisi inersial sanoq sistemasi bo'lsa, ikkinchisi noinersial sanoq sistemasi. Xo'p, inersial sanoq sistema deganimiz tinch holatini saqlaydi, to'g'risida tekis harakatni davom ettiradigan sistema. Ya'ni shu sistemaning ichida kechadigan jarayon har doim to'g'risida tekis harakat bo'lishi kerak. Shundagina uni inersial sanoq sistemasi deb ayta olamiz. Xo'p, inersial sanoq sistemasi esa u sanoq sistemasi biror bir tezlanish bilan harakatlanadi, ya'ni o'zgaruvchan tezlik bilan harakatlanadi. Xo'p, birinchi sistema bizda misol uchun A dan B gacha faqat 100 km/soatda harakatlanadigan mashina bo'lsa, noinersial sanoq sistemasi misol uchun A dan B ga misol uchun yarim yo'lni 100 km qolganini 150 tezlikda bosib o'tdi. 100 km/soat bilan 150 km/soatda, ya'ni o'zgaruvchan harakat bo'ldi. Demak, bu yoqda tezlanish bo'ladi. Tezlanish, ya'ni tezlik oshadi, tezlanish vujudga keladi. Bu harakatda demak biz noinersial sanoq sistemasi deb aytar ekanmiz.
Xo'p, sanoq sistemasini o'zi haqida hozir to'xtalib o'tamiz. Sanoq sistemasida demak, qaraymiz mana. Asosan x o'qi olinadi. Biz endi bu yoqda y ni ham oldik. Misol uchun mana bu yoqda mana A nuqtada bitta daraxt bor deb tasavvur qilinglar. Mana daraxt. Xo'p, yana aytaman sizga, koordinata demak sistemasiga nisbatan qo'zg'almas turgan jism bu sanoq jismi deyiladi. Sanoq jismi deyiladi. Xo'p, qani Svetka yo'q ketdi mana bu yoqda. Sanoq jismi. Biz boshqa harakatni o'rganamiz. Misol uchun bu yoqda bir avtomobil shu sanoq jismiga nisbatan sizlar buni bilasizlar, koordinata sistemasida biror bir el masofada turibdi va harakatni boshladi v tezlik bilan. Va bu misol uchun ma'lum bir yo'lni bosib o'tdi. Mana shu yerdan turib, yo'lgacha misol uchun 10 kilometr masofani bosib o'tdi. Qancha vaqtda bosib o'tdi? Ana bizda o'z-o'zidan paydo bo'ladiki, kerakli bo'lgan atamamiz, ya'ni asbobimiz desak ham bo'ladi. Bu vaqtni o'lchovchi asbob. Albatta sekundomer. Bu yerda tashqarisida yozib 12, 3, 6, 9. Mana bizga asosiy kerak bo'lgan narsalarni yozib beramiz. Hop, birinchisi demak bu x y chizaman, bu ya'ni sanoq sistemasi, koordinatalar sistemasi deymiz. Hop, bu yoqda sanoq jismi va vaqtni o'lchovchi qurilma asbob xullas 3 tasi. Hop, x bilan y bu endi bitta narsa egallagani uchun 3 ta narsamiz asosiy hisoblanar ekan. Xo'p, endi navbat ko'chish bilan yo'lga misollar ko'ramiz. Xo'p, 20 minutga mo'ljallagandim. Demak, darsimiz yana 3 minut ichida. Xo'p, qaranglar mana. Bitta mana ma'lum bir balandlikda joylashgan nuqtadan tosh tashlab yubordi. Tosh 7 metr balandlikda. Tosh tashlab yubordi. Xo'p, bu jismning yo'li qanaqa? Ko'chishi qanaqa? Xo'p, yo'li yana bosib o'tgan yo'li 7 metr. Ko'chishi esa boshi va oxirida tutashtiruvchi to'g'ri kesma. To'g'ri chizib kesma desak, ya'ni u ham 7 metr. Xo'p, esingizda bo'lsa, demak, boya aytgandim. To'g'ri chiziqli harakat bo'lsa, demak, ko'chish bilan yo'l bir-biriga teng bo'lar ekan. Xo'p, agarda o'sha tashlayotgan jismimiz xuddi 7 metrdan tashlayotgan jismimiz tosh emas, koptok bo'lsa-chi? Tasavvur qiling, mana koptok. Koptok keldi va sakradi. Mana sakrashini bu yoqdan chizaman. Shu vaqtda sakraydi, to'g'ri, lekin bu yoqdan Xo'p, shu vaqtda sakragani bilan bu yoqda ko'rinish uchun mana shu yerga kelganida biror bir tasavvur qilaylik, endi 2 metrga kelganida uni tutib olishdi. Mana shu yerga qo'l bilan tutib olishdi, koptok. Bu holatda ko'chish bilan yo'l nimaga teng? Xo'p, ikkilamasida yo'lni ayta olasiz, 7 + 2. Ya'ni 9 metr. 9 metr. Xo'p, yo'l ko'chish bu jismning boshlang'ich va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi kesma. Mana qaranglar. Xo'p, mana hozir sizlarga chizib beraman. Ko'chishni kesmasi mana. Qaranglar, mana. Saligaroq bo'ldi. Mana shu to'g'ri chiziq ko'chish deyiladi. Ya'ni 7 - 2. Shunda 7 - 2 imiz, demak 5 metr. Ya'ni jismimiz 5 metrga ko'chdi. 5 metr. Ana shunday bo'ladi. Ko'chish bilan demak yo'lni farqiga bora oldingizmi? Bittaman.
darslarimizni kuzatinglar. Har kuni Xudo xolasa dars qo'yib borishni harakat qilaman. Bugun birinchi mavzumiz edi bu. E'tiboringiz uchun rahmat.